Assalomu alaykum. Veloskuter olaman deb barcha videolarni bir maketdan kuzatib kelayotgan akalar. Xo'p, bizda Huawei modellari bo'lib, bularni parametrlari, balonlari 24 bo'ladi. Mana balonlari spesialik amortizatorlar 2tadan 4ta. Bunisi nima desanglar, bunisi amortizatorni yog'lab turuvchi idishi hisoblanadi. Yo'lovchi uchun oyoq qo'yadigan yerlari bor, mana qulay. Orqa balonni qulflab ochib yopsiz bo'ladi, kalit tushadi. Bu yerda yangi modellarda diodlari bor, ya'ni kechki payt yonish xususiyatiga ega. Xo'p, endi sidinasiga ahamiyat bersak, ochilib yopilmaydi. Xo'p, akkumulyatorlarimiz 48 ga 12 amper, oyoq qo'yadigan yerlari bor, mana keng, ancha qulay. Xo'p, motorlari 350 vattni tashkil qiladi. Akkumulyatorlarni ayting, 48 ga 12 amper. Oldi tarafini ham qisqacha ko'rsatamiz. Mana. Oldi tarafi mana bu holatda. Oldi tarafda ham amortizatorlari bor. Ya'ni o'tirgan paytingizda avtomat tarzda bu cho'kib, ko'tarilib ishlab turadi. Xo'p, farasiga ahamiyat qaratadigan bo'lsak, mana farasi ikkitalik anchagina yorqin nur sochadi. Endi bu yerda bakovoy bo'ladi hamda zaryadkasi bo'ladi. Xo'p, oldi tarafini ko'rinishi mana bu holatda. Bakovoy bo'ladi, shuni hisobga olib qo'yasizlar. Xo'p. Endi tezligi 40-45, hammasida har xil. Ba'zilarida 43, 42, 40, 45, 46 ham ko'rsatishi mumkin, ya'ni datchikda. Lekin aslanning hammasida standart 40-45 bo'ladi. Xo'p, skorslari 4talik. Mana. Tormozlari qo'lda bo'ladi. Mana bu yerda telefonni qo'yib zaryad qilib kelsanglar bo'ladi. Bu yerda to'p kelgan kalla. Hop, endi yana tushuntiradigan joyimiz. Bu yerdan o'chirib yoqsiz bo'ladi va bu yerda signal poworot faralari. Hop, endi orqa tarafida mana bu yerda faralari bor, hamda poworotlari ham ishlaydi. Endi aytadigan ma'lumotimiz shular, narxlariga kelsak 5 million 200 ming so'm O'zbekiston bo'ylab dostavka xizmatlari bor. Kerak bo'lsa bemalol ikkilanmay aloqaga chiqa olasizlar. Endi bu yerda mejgari bor, bundan yoqib o'chirsangiz bo'ladi. Akkumulyatorlarimiz ulanib ekan, mana sinab ko'rsatamiz. Yondi. Zaryadkani ko'rsatadi, i gradusni ko'rsatadi va tezligimizni ko'rsatib o'tadi. Xo'p, 4-chi ko'rga olamizda, xalos toy holatda olib ko'ramiz. Mana 40 tezlikka ko'tarilyapti. Bu ovoz nimaga ekan demanglar, bu ovoz mana salafan borligi uchun shunaqa ovoz chiqyapti. Buni olib tashlasanglar ovoz chiqmaydi akalar. Hop, endi mana skorslarni shu yerdan o'zgaradi. Shu holatda. Hop, endi signali, poworoti mana bu yana yonyapti. Kerasida va bu tarafi. Orqa tarafi ham yonadi. Endi farasiga keladigan bo'lsak, farasi. Bu farasi ozgina shovqinga ahamiyat bermaysizlar, sababi odam, ya'ni qatnov ko'p joydamiz. Mana diodlari kechki payt yonadi, har xil mana. Mana bunisi ham farani yoqsanglar yonadi. Yana bitta ahamiyat beradigan jihati, tormoz uchun ham alohida faralari bor. Yuqori tarafdagi soz tormoz bosib beramiz. Xo'p, yana bir eslatma, bu Huawei modellari original modellari bo'lib, kopiya emas, adashtirmanglar. O'shaning uchun sal qimmatroq yuradi. Buni Bodo degani bor, ya'ni Turon degan modellari bor. Ular Huawei ning kopiya modellari, O'zbekistonda terilgan bo'ladi. Bular Xitoydan to'g'ridan-to'g'ri keladi akalar. Xohlovchilarga terilgan, xohlovchilarga korobka holatida O'zbekiston bo'ylab dostavka qilib beramiz. Bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqa olasizlar.